Xo'p, Ichki ishlar vazirligi profilidan savol beryaptilar. Savol: Assalomu alaykum Abror aka, Suriyaga jihod qilaman deb ketib vafot etganlar shahid bo'ldimi yoki harom o'ldimi debdilar. Savol biroz nisbiyroq, yo'naltirilganroq savolga o'xshayapti. Umumiy ma'noda biz kim shahid bo'ldi, kim harom o'ldi degan masalalarga keskin javob berishlik huquqimiz ham yo'q. Ya'ni shar'iy nuqtai nazardan huquqimiz yo'q, bilmaymiz. Chunki niyat masalasi bor bu joyda. Unga yetkazilgan mavzuni naqadar to'g'ri ekanligini tahlil qila oladigan masala bor, yoki xiyonat ko'chasiga kirganligini aniq bilib turib ketganlari bor. Bularni biz tahlil va dunyoda bahosini bera olmaymiz. Shariat nuqtai nazaridan shahidning shahidi a'lo martabasi o'sha musulmonlarga qarshi dushman bostirib kelganda musulmonlar o'zlarining nomuslarini, dinlarini, tavhid kalimalarini himoya qilaroq, yerlarini, millatlarini himoya qilaroq tavhid bayrog'i ostidagi jangda, ma'rakaning o'zida, maydonda davolanmasdan yarador bo'lib vafot topsa, ya'ni o'q bilan, deng, qilich bilan, nima bilan bo'lsa ham uni shahidi a'lo deyiladi. Aynan Suriyaga borib vafot topganlarga bizni bu hukmni berishlik imkoniyatimiz yo'q. Chunki Suriyada kim bilan urushayotganini ko'pchilik bilmaydi. Qaysi bayroq ostida harakat qilayotganini ko'pchilik aniq isbotlab bera olmaydi. Tavhid kalimasi deyishi mumkin, lekin ularga bu yo'nalishni buyurayotgan, bu yo'nalishga ya'ni dastak bo'layotgan, undayotgan jamoalarni aniq yo'q. 5 ta 6 ta tashkilot bo'lib olingan, o'sha tashkilotlarning ichida unisi ham bunisi ham musulmonlari bor. Endi Rossiya kelib uryapti, Amerika kelib uryapti degan gaplar, bular endi chiqyapgan gaplar. Bu urush boshlanganda u gaplar yo'q edi. Bu urush boshlangan paytda bu gaplar yo'q edi. Endi vaziyatdan foydalanib siyosiy maydonga aylantirib olishib, o'sha siyosiy maydonda musulmonlarni ustida endi amaliyotlar boshlanib ketdi. Shuning uchun Suriyaga boradimi, boshqa joyga boradimi, bular avvalo borayotgan joyining shar'iy nuqtai nazardan to'g'rimi, noto'g'riligini ulamolardan so'rash kerak. Izn olish kerak. Chiqib borib olib, keyin dalil qidirmaslik kerak. Hozir ulamolar buni aksarlari jumhuri noto'g'ri deyapti. Bormasin, to'xtasin deyapti. Shular bormasa, shular o'sha joyga borib urush o'choqlarini ko'paytirmasa, urush to'xtaydi. Davlatlarning siyosiy strategik maydoniga aylanib qoldi u joy. Unisi ham shu jihodiy guruhlarni bahona qilib terrorga qarshi kurashayapman deb bomba tashayapti, bunisi ham. Aslida tagida oddiy xalq ziyon ko'ryapti. Va bu savolni bergan birodarimiz shu ma'noni to'g'ri tushunishlari kerak. Ya'ni biz shaxslarni falonchi o'ldi, harom o'ldi, pistonchi shahid bo'ldi deya olmaymiz. Chunki vaziyat kir, tumanli joylar. Nima yo'lda, qaysi bayroq ostida ketganini bilib bo'lmaydi. Biz ularni hukmini, hisobini Allohga havola qilamiz. Tirik insonlarga bo'lsa aytamizki, bunday fitnalarga qo'shilmanglar. Dalil bormi? Ha, bor. U qanday dalil? Imom Buxoriyda Huzayfatul Yamoniy radhiyallohu anhu dan qilingan rivoyat bor. Nabi sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, qiyomatga yaqin Dajjal da'vatchilar ko'payadi. Menga kelinglar, bizga kelinglar, bizni jamoaga kelinglar degan ma'noda. Doilar, da'vatchilar kelinglar, kelinglar qilaveradi. Keyin bularning barchasi zalolatga, yolg'onchilikka asoslangan da'vatchilar. Sizning ko'zingizga mujohid ko'rinaveradi. Asl hayotini tekshirsangiz, ko'piga guvoh bo'lyapmiz-da. O'sha joyda xizmat qilib kelgan qo'shtirno ichidagi odamlar o'tdagi vaziyatlarni samimiy ma'noda aytib berishyapti. Juda og'ir holatlar bor. Hammasini mutlaq biz loyqalab tashamaymiz. Kimdir samimiy xolis niyati bilan, kimdir nima harakatda dur, ularni biz aytayotganimizdek taftish qilish huquqimiz yo'q. Lekin
umumiy ma'noda payg'ambar alayhissalotu vassalom aytgan bashoratlardan biri. Ba'zilar savol beradi-yu, Shom jihodi haqida nima deysiz? Shom haqidagi hadislarga nima deysiz deb. Mana shu hadis ham Shom haqida. Hadisning davomini eshiting. Lekin ularga ijobat qilganlar jahannamga ketadi dedilar. Fitnalar haqidagi hadis bu. Shunda Huzayfatul Yamoniy aytdilarki, yoki roviylar ichida o'sha ba'zi odamlar so'radi. Ey Allohning rasuli, o'sha davriga borib qolsak nima qilaylik? Deganlarida Nabiy alayhi salatu vasallam jamoatni va imomni lozim tutinglar dedilar. Ya'ni xalifani. Xalifani va jamoatni lozim tutinglar dedilar. Shunda Huzayfatul Yamoniy aytadilarki, agar jamoatni topolmasakchi, imomni topolmasakchi, xalifa ham yo'q, jamoat ham yo'q, nima qilamiz? Sahih Buxoriydagi hadis bu. Deganda Nabiy alayhi salam aytdilarki, barcha firqalardan, barcha o'shunaqangi qaynoq joylarga chaqirayotgan, bizga kelinglar, bizga kelinglar deyotgan firqalarning hammasidan azil qilinglar, tark qilinglar, ajrab chiqinglar dedilar. Izhirning ajrig'ini ildizini chaynab bo'lsa-da bu fitnalarga aralashmanglar, qo'shilmanglar dedilar. Sahih Buxoriydagi hadis bu. Bu hadisdan olinadigan foydalardan biri, ha, ummat tefasida xalifa bo'lmasligi ham mumkin ekan. Payg'ambar alayhissalom aytibdilar. Qiyomatga yaqin nabaviy minhojga ko'ra xilofa bo'ladi-ku degan hadisni ushlab olib, Hizb ut-Tahrir jamoasining mansublari biz xalifa o'rnatishimiz kerak deyishyapti. Hadisda xalifa o'rnatinglar degan buyruq yo'q. Xalifa bo'ladi degan bashorat bor. Hadis matnidagi bashorat lafzi bu bizga buyruq deb zimmasiga yuklab olganlar matnlarni noto'g'ri talqin qilayotgan odamlar hisoblanadi. Ha, xilofat bo'ladi. Bu xilofat bashorat ma'nosida Imom Mahdiyning chiqishlariga bashorat u. Dajjol chiqishi, Dajjolning lashkarlari chiqishi, o'zlariga chaqirib odamlarni jahannamga tortishi, ularga kim ergashsa halokatga uchrashi, ulardan saqlanganlarning najoti o'laroq Iso alayhissalom chiqishlari va Mahdiyning chiqishlari bashorati bu. Qur'oni Karimda Niso surasida sizlarni xalifa qiladi degan oyat bor-u? Ha, bor. Unga loyiq bo'lsanglar Alloh xalifa qiladi deyapti. Sizlarga bir Hizb ut-Tahrir jamoasi bo'lib olib xalifa qilinglar degan buyruq yo'q. Keltirsin bo'lsa. Anu Mahmud Sharlatanga shu savol 8-chi kunga tayyorgarlik qilsin. Xalifani o'rnatishimiz kerak degan savol mana. Tayyorgarlik qilsin, topsin bizga. Odamlarni aldab o'zining saviyasiz safsatasilarini din deb odamlarga tiqishtirmasin. Yo'q unaqa narsa. Bashorat bu. Ummat loyiq bo'lganda ularning boshiga o'sha xilofatni keltiradigan zot Alloh subhanahu va taolo. Musulmonlarning vazifasi bor imkoniyatlarda dinlarga amal qilishdagi fitnalardan ildizni chaynab bo'lsa ham ehtiyot bo'lib turish kerak. Hayajonlanib ketib qolmaslik kerak. Kimning qo'lida qurbon bo'lib ketganingizni bilmay qolasiz. Bu savolga berilgan inshaalloh qisqaroq javobimiz shu.